Barchaga bugun Norskiller. Bugun Bruce Skiller. Men bugun Roblox'ta FIFA o'yin chiqqan ikkinchi qismini жалғастырып ала беремін. Так, вазаға келетін болсақ, бүгін вазада вообще нереал. Вообще нереал. И бір геймиш ашық Неймар, бір геймиш, Винижер, Винижер, Винижер. Bu galda Messi tushirishga urinib ko'raman. Ronaldo tushmaydi ekanini bilaman men. Shuning uchun like bosinglar. Qani Zlatan Neymar tushirdim. Чё там Neymarga baholab ketinglar. Men bugun 3 ta Neymarim bor. Do'stlar, rahmat bersangizlar. Shuning uchun 5 3 ta Neymarimga 300 ta like shuni qo'ying. Neymar zo'r deganlar kommentga Neymar Junior Evervariant deb yozib keting. Ya finish quroli Neymar deb yozib keting. Do'stlar, va birinchi qismda botlar tushadi. Shuning uchun men bugungi videoda вообще top bo'lib kelganman, omidlarni baland qilib. Shuning uchun meni chiqishda quvvat-quvvatlanglar va meni Messi tushirishimga. Вообще men buni vazasi bot emasmi? Yo'q, bu emas. Men vazamni qarang. Ajrasa bo'pti-da borku. Sizlar menga yordam berasizlar, do'stlarim. Do'stlar, menga yordam berasizlar sizlar. Shuning uchun 100 ta like va bugungi videoda Messi tushiramizlar. Shundan keyin operator nega bo'ladimi? Shuning uchun 100 ta like va Cristiano Ronaldoni tushirishga va'da beraman. Va Neymarni 100 talikka tushirdim, 100 talikka do'stlar, 100 talik. Shu nereal-ku. 100 talik. Shuning uchun menga обязательно like bosinglar do'stlar, kommentda tirs-tirs kommentda yozgan bo'lsanglar, shuni yozib ketinglar. И menga ответ men obro'mni topsanglar, sizlarga bonus qilib beraman. Sizlarga bu akkauntni tekinga beraman do'stlar, tekinga. Xo'p, chiqadi. Tekinga beraman do'stlar. O'ylab qolinglar, tekin, tekin. Sizga qaysi open bagaj kerak qani? Так, 100 mingtalikdan kim tushadi? 300 talikdan kim tushadi? Давай, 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 давай. Давай, давай, bir Messi, Messi bir. Бля, do'stlar. Mana bu Misr, mana Griezmann 87lik. Бля. Блядь. Menga insofli bo'lsin, Roblox insofli bo'lsa menga. Insof bormi bu dunyoda? Insof bormi bu dunyoda? Insof bormi? Блядь. Insof bormi bu dunyoda? Bu вообще Messi tushunmayapmanmi? Блядь. Messi tush, lekin obunachilarimga ko'rsatasiz Messi. Блядь, Messi. Bugun men Messi tushirsam like bosasizlar. Bugun men Messi tushirsam like bosishga urinib ko'ringlar do'stlar. Iltimos. Men uchun emas, men bu futbol qurollari uchun like bosinglar, iltimos do'stlar. Shuni qila olasizlar sizlar. Bilaman men. Futbol quroli uchun like bosmasangiz qayerdan bilmadim, lekin. Shuning uchun обязательно like bosing. Tana 350 ta. Давай. 350 ta Messi tush, iltimos seni. Atalanta, Messi, Messi, iltimos, Messi, Messi, Messi. Salah, Salah, лучше, лучше, zo'r, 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 93lik, zo'r. Здорово, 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 лучше, хорошо. Давай, ikkinchi marta, ikkinchi, uchinchisi do'stlar. Uchinchi marta tushish, iltimos, bro. Roblox menga ber. Roblox kingman, ber menga. Shuni ber menga, iltimos. Menga shuni ber. Messi kerak, Ronaldo kerak. Shuni birov ber. Agar Messi tushsa, bu videoga obuna, meni kanaliga obuna bo'lasiz. Agar Ronaldo tushib ketsa, mabodo Ronaldo tushib ketsa, hamma videolarimga like bosasiz. Давай ma. Javobman, javob, javob. Давай. 100 mingtalikdan давай, давай, давай kim tushadi? Muhammad Salah лучше легенда. 100 minglikdan tushib turibdi top legenda do'stlar. Mana ne bala nometi do'stlar. Ебать, Ibragim saqlatgan, брат Ibragim, sana ko'p-ko'p rahmat. Көп-көп рахмет, Ибрагимович, рахмет көп-көп. Маған көп рахмет. Енді неғып енді 90-лік Салах келіп қалды енді, неғып енді? Так, конечно, айтқанда, Салах түседі орнына. Салах, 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 Салахты қоямыз. Так, қойды. 400 неше минуттан жинапты бұл? 1 минутта жинап тастаған. Вау, мен Неймар әсілі менде неште Неймар? Үште екен. Үште Неймарге үште 300 лайк. Әрбитасы. Давай, комментке қайсы футболшы күштірек, соны жазып кетейін. Bu yerda qaysi futbolchi yo'q? Yozib ketinglar, do'stlar. Qaysi futbolchi yo'q? Ronaldinho tushirish kerak, Cruyff tushirish kerak, Pele tushirish kerak. Shular tushirish kerak, do'stlar. Shuning uchun u tushirish uchun like bosinglar. Like. Like bosinglar, like, like, like. Endi Messi tushish kerak edi endi 447 ming bo'ldi o'xshash, 450 pakka boraveramiz bu pakka. Ya bir olib kerak. Ya pakka ketamiz, pak, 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 pak. Давай. Iltimos, Robloxni yaxshi ko'raman. Iltimos, pak ketdi. Ой-ой-ой, do'stlar, Prime Messi tushdi. Блин, do'stlar, блин, do'stlar. Блин, do'stlar, 99lik Messi tushdi. Messi, Messi. Messi, endi yuzlikdan birlash ko'ramizmi? 200, 100 birlash ko'ramiz, qarang. Так. Tush, tush, tush. Ha, ko'rasiz, нормально, нормально, нормально. Messi tushdim. Obuna bo'lasizlar endi, do'stlar. Endi obuna bo'lmasangiz qaytayim. Oy, voy, oy. Просто Messi, Messi просто. Просто Messi, просто aura. Aura deganlar bitta bosamiz do'stlar. Endi jani Ibragimov. Rahmat hammasiga. Endi nima qilamiz endi? Messi, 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 Messi. Чё там, достар? Месси түсіргенсің ғой. Мына аккаунтка sizlarga tekin ketadi, do'stlar. Мына akkaunt sizlarga tekin beriladi. Menda 3 uchta Neymar bor. Donatga olingan 3ta Neymar. Mana chetkada ko'rinib turibdi, bilasizlar. Shuning uchun обязательно menga like bosinglar. Kim mening kommentimni bir yerimni qiymat qilib yuborsa, menga portlatib yuborsa, meni portlatib yuborsa, Instagram, YouTube'imda portlatib yuborsa, вообще so'ngan bu akkaunt tekin o'zim beraman. Siz menga YouTube akkauntingizni bering va bu yerda ha xohlagan zatingizni. Bu yerda uchta donatlik Messi, birta Messi bor donatlik, bitta uchta Neymar bor. Shu tekin ketishi kerak. Oh, spinner bor ekan. Spinner aylanib ko'ramizmi? Spinner bormi? Spinner aylanib ko'ramiz. Ya, bor, bor, bor. Так, necha 10 tushsa нормально. 10 tushdi, do'stlar. 13. Hey, hey, hey. Do'stlar. Sizlar meni kanalimga obuna bo'lasizlar. Bo'lasizlar. Messi tushirdim. Keyingi o'yinda nima tushiray, do'stlar, aytinglar. Ronaldo tushirib beraymi, do'stlar? Bu akkaunt sizlarga tekin. Qani, hammaga xayr.